Hayotingni o'zgartiruvchi 4 daqiqa. Bilasizmi, yaqinda men bitta qiz o'rtog'im bilan ayb va mas'uliyat o'rtasidagi farq haqida bahslashib qoldim. U doimo bu birovning aybi, bu birovning aybi deb aytgan. Men esa aybdor kimligi muhim emas. Bu muammoning yechimi bo'la olmaydi. Baxtli bo'lishing uchun faqat sen o'zing mas'ulsan deb qarshi chiqaman. Misol uchun, otangiz bolalik paytingizda ichib yurgan bo'lsa, sizni urgan, xafa qilgan bo'lsa, uni ayblash ma'nosiz. Sizning vazifangiz bu qalb jarohati bilan nima qilish va u bilan qanday yashashda davom etishni aniqlab olishdan iborat. Kelajagingiz qanday bo'lishi uchun faqat siz javobgarsiz. Siz baxtsiz ekaningizda doimo atrofingizdagilarni ayblash va bolalikdagi ko'ngilsizliklar bilan o'zingizni oqlash bu ahmoqlik. Juftingiz sizga xiyonat qilgan taqdirda o'zingizni ayblamang. Buning natijasida yengil tortmaysiz. Sizning mas'uliyatingiz bu og'riqni qabul qilib, oldinga qarab harakatlanishda davom etish. Ayb va mas'uliyat birgalikda ishlamaydi. Sizga faqat mas'uliyat yordam bera oladi. Kimdir aybdor bo'lganida biz ularning azob chekishini, ularni jazolantirishni, hammasini to'g'irlashlarini istaymiz. Lekin bu bunday ishlamaydi. Ayniqsa gap siz haqingizda ketayotganda. Yuragingiz, hayotingiz, baxtingiz bu faqat sizning mas'uliyatingiz. Hech kim siz shunchaki unga jahl qilganingiz sababli kelib sizning yaralaringizni davolab bermaydi. Kechirasiz-u siz bu haqda o'zingiz o'ylab qo'yishingiz kerak. Biz aybdor kim ekanligini aniqlashga harakat qilayotgan paytda qurbon hayotini yashayotgan bo'lamiz. Bunday hayot bilan yashash davomida esa siz har doim faqat azob chekasiz. Baxtga erishish uchun mas'uliyatni o'z zimmangizga olishingiz kerak. Sizning hayotingiz, sizning baxtingiz bu faqat sizning va yana bir bor sizning mas'uliyatingiz. Bundan tashqari ko'p narsa sizning atrofingizdagi muhitga bog'liq bo'ladi. Men hozirgina bitta dono gapni o'qigan edim va u menga juda yoqib qoldi. Hayoting o'tini yoqib, uning alangasini kuchaytirib turadigan insonlar bilan do'stlash. Bizda Filadelfiyada bunday deyishadi. Seni hayotda doim pastga tortib turadigan palapartish insonlar bilan aloqa qilma. Siz biron kishi bilan vaqt o'tkazsangiz, ular sizga quvvat berib turishlari, sizni ilhomlantirishlari juda muhim. Telefoningizdagi so'nggi 5 ta xabarga nazar tashlang. Bu insonlar hayotingiz alangasini yoki kuchaytiradi yoki so'ndiradi. Telefonni 1 soniyaga chetga olib turingda atrofingizdagilarga nazar tashlang. Bu insonlar yoki alangangizga o'tin tashlab turadi yoki ularni namlab so'ndiradi. Siz ular bilan birgalikda vaqt o'tkazadigan insonlar orzularingizni yaratadi yoki barbod qiladi. Har kim ham e'tiboringizga loyiq emas. Hayotingizning alangasini himoya qiling va yolg'iz qolishdan qo'rqmang. Bu tabiiy holat. Bu sizning zaifligingizdan darak bermaydi, aksincha. Bu haqiqatdan ham arziydigan insonlarni kutish uchun yetarli darajada kuchli ekanligingizni namoyish qiladi. Agarda siz ushbu oddiy haqiqatlarni anglab yetsangiz, men hayotingiz butunlay o'zgarib ketishiga kafolat beraman. Butun hayotingiz davomida insonlar jahlingizni chiqaradi, xiyonat qiladi, hurmat qilmaydi va yomon munosabatda bo'ladi. Ularni Allohga qo'yib bering, chunki sizning qalbingizdagi nafrat sizga faqat og'riq keltiradi. U sizni bir yamlab yutadi. Ular qilgan ishlarni qo'yib yuborishingiz kerak. Bu ortda qoldi. Siz hozir ega bo'lgan narsalarning qadriga yeting va baxtli kelajakka erishish uchun ular bilan ishlashda davom eting. Va har doim esingizda bo'lsin. Baxt sizning ichingizdan joy olgan. Uni shunchaki topish kerak xolos. Matnni Jasur Rahmon o'qidi. Nurli media mahsuloti. Bizdan uzoqlashmang.